Assalomu alaykum hurmatli mijozlar. Novi brendidan yangi modellarimiz keldi. Novi Senat GSM modeli sim kartali. To'r xil rangda qizil, ko'k, siyri va qora. Va shu zo'r chiqqan ko'rinishlari. Gustovichga o'xshaydi, Perfectumga. Bu faqat sim kartaligi mana. Ikkinchi telefonga gaplashishga zo'r. Bolalar uchun ham juda ham yaxshi va qulay telefon. Garantiyasi 1 yil garantiya beriladi, 1 yil kafolat servis. Agar 1 yil ichida muammo bo'lsa, servis sentriga bemalol murojaat qilib, ovozli texnik tuzatib berishadi 1 yil davomida. Agar klientni o'zi buzib qo'ysa, zapchastlari servis sentrlarida bor. Tuzatib berishadi, xudo xolasa. Mana hozir bittasini yoqib ko'rsatamiz sizlarga. Mana bittasini yoqamiz. Telefonimiz yondi. Novi Senat. Ruskin tanlaymiz. Soatlarni keyin to'g'lasa ham bo'ladi. Mana menyulari. Menyulari ham ko'rib turibsizlar, chiroyli ishlangan. Mana ob-havoni ham ko'rsa bo'ladi. Adnoklassi bor ekan, internet, Google ham bor ekan bunda. Bluetooth'lari bor. Karoch, pashta hamma narsasi bor, radiosi ham bor ekan. Radiosi bizdan oshib ishlaydi. Mana nomerlari naqa katta emas, kichkina emas, o'rtacha normallik. Mana ustida ham ekrani bor. Ustida kim telefon qo'yotgani ko'rinib turadi. Telefon kiyganda ko'taradigan vaziyat bo'lsa, ko'tarasizlar. Ko'tarish kerak bo'lmasa, mana yon tomonidagi bitta knopkani bossanglar, telefon bezvuk bo'ladi. Yo'qqa o'chirib qo'yganingiz bilinmaydi o'shanda. Kimga kerak bo'lsa telefon qilsangiz, yetkazib beramiz. Dastavkamiz bor O'zbekiston bo'ylab. Hozircha bizda bor. Bemalol telefon qo'yinglar.